Bugungi videomiz balog'at yoshiga yetgan qizlari bor ota-onalarga. Agar ularning sog'lig'i, uning farzandining sog'lig'i siz uchun muhim bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Balog'at yoshidagi qizlarda muntazam burun bitishi va burun orqali nafas olish muammoligi uning homiladorlik davrida jiddiy muammolar olib kelishi mumkin. Nafaqat o'ziga, homila uchun ham. Shuning uchun hozirdan turib bu narsani yechimini topish kerak. Buning bir nechta sabablari bor. Gormonal o'zgarishlar, allergik o'zgarishlar va albatta eng katta foizda burun to'sig'ining qiyshayilishi. Va siz bu savollar bilan bizga murojaat qilsangiz, albatta rejalangan holatda bu masalaga yechimni taklif qilamiz. Farzandlaringiz sog'lig'ini oldindan rejalashtirilgan holatda amalga oshiring. Sog' bo'linglar.